Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun ham sharhlarda orasidan tanlab olingan navbatdagi savollarga javob berib o'taman. Demak, boshladik. Assalomu alaykum doktor, menga spiral yoqmaydi, siljib qolaveradi va ko'p qon ketardi. Pachadan pasta deyishdi. Ejeka qildirsam zarari yo'qmi? Ejekani bitta zarari bor, endi bittikda zarari bor. Bu birinchidan operatsiya. Kichkina bo'lsa ham operatsiya bo'ladi va operatsiyani asoratlari degan videomiz bor kanalda. Istasangiz tanishib chiqing. O'sha istalgan asorat bu operatsiya bilan yuzaga kelish ehtimoli bor. Lekin bu degani har bitta operatsiyada albatta qandaydir asorat bo'ladi degani emas. Umuman olganda ehtimolligi bor. Ikkinchi kamchiliklardan biri bu qaytmas usul hisoblanadi. Deyarli qaytmas usul hisoblanadi, ya'ni buni ertadan keyin ochtirish imkoniyati juda past. Ochtirsa bo'ladi, endi plastika qilib ochtirsa bo'ladi, lekin bundan keyin homila bo'lish ehtimoli past. Shuning uchun ham yaxshilab o'ylab ko'rib, bolalar yetarli bo'ladigan bo'lsa qildirsangiz bo'ladi. Endi ijikida ayrimlar aytadi, masalan, gormonlarga ta'sir qilishi mumkin, kelinlik bo'lib qoladi yoki menstruatsiya kelmay qoladi deyish mumkin. Yo'q, bunaqa asoratlar yo'q buni. Bachadonda naylarni bog'lashdi, ya'ni ijikini gormonlarga ta'siri yo'q. Bachadon naydan fallikul yetildi, yorildi. Buning ichidan chiqqan suyuqlik yoki tuxum hujayra o'sha qorin bo'shlig'ida o'zida so'rilib ketadi. Homila bo'lmaydigan bo'lsa, ayol urug'lanmaydigan bo'lsa, qorin bo'shlig'ida o'zida so'rilib ketadi. Bu har safar turib orqali bachadonga tushib, hayz xoni bilan birga tashqariga chiqib ketmaydi bu narsa. O'sha yerda o'zi so'rilib ketadi. Endi hayz degan narsamiz bu bachadonning o'zining ichida hosil bo'ladi. Ya'ni bachadonda endometriya qavati o'sib, shu ko'chib chiqib, shu hayz holatda tashqariga keladi. Buning uchun bachadondagi umuman ahamiyati yo'q. Ya'ni bachadonda o'zini faoliyati uchun yoki tuxumdonning faoliyati uchun bachadondagi unaqa ahamiyati yo'q. Bachadondagi faqatgina homiladorlik ko'zda tutilgan bo'lsa, spermatozoidlar bachadondagi orqali tuxumdon yoniga boradi, o'sha yerda urug'lanib, homila hosil bo'lgandan keyin shu homila bachadondagi orqali bachadonni ichiga qaytib keladi. Mana shu jarayonda ishtirok etadi. Qolgan paytda, boshqa paytda, ya'ni hayz vaqtida, boshqa vaqtda bu nayda unaqa ham ko'p ahamiyati yo'q. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, bachadondagini bog'latadigan bo'lsangiz, bu hayzni buzmaydi, gormonlarni buzmaydi, ya'ni erta kelinlik chaqirmaydi. Mabodo kimdadir bachadondagini bog'latgandan keyin o'sha vaqtda yoki qisqa vaqtdan keyin kelinliks bo'ladigan bo'lsa, hayz buzilishi bo'ladigan bo'lsa ham, bu u operatsiya bilan bog'liq bo'lmaydi. O'sha ayolda shu operatsiyani qilinmagan taqdirda ham shu vaqtga kelib kelinliks bo'lishi yoki o'sha aytilgan asoratlarda yoki belgilarda bo'lishi mumkin edi. Ya'ni bu bachadondagiga bog'liq emas. Yana bir marta takrorlab o'taman, bachadon nayini zarari, bog'lashdi zarari bu operatsiya bo'lish va deyarli qaytmas usul hisoblanishi. Shu o'rinda yana bir aytib o'tib ketgan joyim bor. Ba'zi holatlarda har bitta kontrasepsiya usulida bu ijiki bo'ladimi, spiral bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, har bitta kontrasepsiya usulida ham baribir homila bo'lib qolish ehtimolligi bor. Jumladan ijikida ham homila bo'lib qolish ehtimolligi bor. 100% saqlamaydi. 100% homiladorlikdan saqlash, masalan, bachadonni olib tashlasa, aniq 100% homila bo'lmaydi. Lekin qolgan istalgan kontrasepsiya usuli homiladorlikdan 100% saqlamaydi. Ma'lum miqdorda, masalan, 1000 ayoldan bittasida homila bo'lib qolish ehtimolligi bor. Doktor, limfa shissa qanaqa tekshiruvdan o'tish kerak? Limfa tizimi ham o'sha qon tomir tizimiga parallel tarzda organizmda bor bo'ladigan tizim, ya'ni limfa tomirlari bor, limfa tugunlari bor. Bu keyinchalik qonga quyilib ketadi. Bu limfa tizimi orqali ko'pincha yallig'lanish bo'lgan paytda o'sha yallig'lanishga xos bo'lgan hujayralar, haligi immunoglobulinlarimiz harakat qiladi limfa tizimi orqali hamda o'sma kasalliklari bo'ladigan bo'lsa odamda o'sha o'smani hujayralari harakat qiladi. Bu tizim orqali. Shuning uchun ham organizmda yallig'lanish bo'ladigan bo'lsa yoki o'sma kasalligi bo'ladigan bo'lsa, limfa tugunlar shishib ketadi. Sababi o'zidan keladigan limfa tomiridan keladigan o'sha moddalar, immunoglobulinlar, o'sma hujayralari o'zi o'tishi kerak bo'lgan limfa tugunida to'xtab qoladi, o'sha yerga tiqilib qoladi, ya'ni bu organizm uchun filtr vazifasini bajaradi. Shuning uchun ham mana shunaqa kasalliklarda yallig'lanish kasalligi, masalan, qo'lni kesib oladigan bo'lsa,
yoki sut bezda qandaydir muammo bo'ladigan bo'lsa, qo'ltiq ostidagi limfa dugullanishi, ya'ni chunki bu yerdagi limfalar oqib borib, o'sha yerda filtrlanadi va o'sha yerda ushlab qolinadi. Yallig'lanishga xos bo'lgan narsalar o'sha yerda ushlab qolinadi. Kesib olsa ham, endi yiring bo'lmagan taqdirda ham bu aseptik yallig'lanish deyiladi. Yallig'lanishga xos bo'lgan moddalar ishlab chiqariladi baribir. Ular shu yerda limfada ushlab qolinadi, natijada shu yerdagi limfa tugunishadi. Yoki boshda bir muammo bo'ladigan bo'lsa, unda shu tomoq atrofi, umuman boshdan keladigan joydagi limfalashadi. Yoki oyoqda bo'ladigan bo'lsa, cho'q sohasi limfalashadi. Masalan, bu limfa tugunlari filtr vazifasini bajaradi. O'zidan pastdan keladigan limfa tizimi orqali keladigan moddalarni ushlab qoladi. Tekshiruvlar mana shunga mos tarzda o'tkaziladi. Ya'ni qayerdadir yallig'lanish bo'ladigan bo'lsa, masalan, tomoq og'rib turgan bo'lsa, va grip bo'lib qolib, tomoq og'rib turgan bo'lsa va bo'yin atrofida limfalashadigan bo'lsa, buni lor doktori ko'radi. Oyoqda qanaqadir yara bo'lib turib, cho'q sohasida limfalashadigan bo'lsa, buni xirurg ko'rishi mumkin. Yiringda yallig'lanishda bo'ladigan bo'lsa yoki jarohat bo'lsa, xirurg yoki travmatologga ko'rinishi mumkin. Yoki sidik yo'llarida infeksiya bo'ladigan bo'lib, shuning natijasida limfa tugunlashadigan bo'lsa, buni urolog ko'radi. Yoki bachadon tuxumdonda muammo bo'lib, shuning natijasida shu atrofdagi limfa tugunlashadigan bo'lsa, buni ginekolog ko'radi. Yoki o'sma kasalliklari bo'ladigan bo'lsa, bu onkolog ko'radi, ya'ni joyiga qarab. O'pkani o'smasi bo'ladigan bo'lsa, o'sha o'pka bilan shug'ullanadigan onkologlar ko'radi. Bo'yin sohasida shishgan bo'lsa, onkologik kasallik bo'ladigan bo'lsa, shu bo'yin sohasini, bosh sohasini onkologlar bo'ladi, ular ko'radi. Umuman olganda, limfani shishgan bo'lsa, qaysi kasallik bunga sabab bo'lishiga qarab turib, o'shani mutaxassis ko'radi va undan keyin tekshiruvlar belgilanadi. Mana qanaqa tekshiruvdan o'tish kerak deyapsiz? Misol uchun, qo'lda yara bo'lib turib, bo'yinda limfa tugun shishib turgan bo'lsa, buni bachadonni o'zi qildirmaymiz-ku. O'sha sababiga qarab turib tekshiruvlar buyuriladi. Birinchi o'rinda siz hozir terapevtga boring, terapevtingiz ko'radi, ko'rib turib sizda taxminan mana qayerda limfa tugun shishgan bo'lsa, sizda o'sha yerda yallig'lanish kasalligi bormi yoki boshqa kasalligi bormi, buni taxmin qilgandan keyin, bitta kasal taxmin qilgandan keyin o'shani mutaxassisga yuboradi. O'shani mutaxassisi qanaqa tekshiruvni zarurat deb topadigan bo'lsa, qanaqa tekshiruvni qilish kerak deydigan bo'lsa, o'shani buyuradi.